Kafe, restoran, to'yxonangizni yog'och stullardan yo temirdan tuzatib, remont qilib charchadingizmi? Siz savolingizga biz javob bera olamiz. Yuqori sifatli Xitoy mahsulotlari, ya'ni нержавейка stullarimizni tavsiya etamiz. Stullarimiz soni 250 dona va cheklanmagan miqdorda yetkazib beramiz. Stullarimizni ko'rinish holati silverga qora dermantin bilan qoplangan. Ma'lumot sifatida, to'yxonangizni, kafengizni brendi bo'lsa, biz sizga yana bir ajoyib narsa, ya'ni logotipingizni orqa tomoniga joylashtirib beramiz. Stulimizni og'irligi 7-8 kilo atrofida, ya'ni zanglamas нержавейка mizni yuqa holatda yetkazib bermaymiz. Siz xohlagandaqa sifat va ishonchni birgalikda yetkazib beramiz. Kimgadir shunaqa stullarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, manzilimiz va quyidagi raqamimizni joylashtirib qo'yamiz. Biz bilan bog'laning. Restoran yoki kafengizga shunaqa holatdagi stullarni yetkazib beramiz.